Yurtimizdagi epidemiologik vaziyatdan kelib chiqib, maxsus komissiya tomonidan bir qator muhim qarorlar qabul qilinmoqda. Ammo odamlar orasida bu qarorlarning ijrosini amalga oshirishda tushunmovchiliklar yuzaga kelyapti. Jumladan ijtimoiy tarmoqlarda Farg'ona xalqaro aeroportida 5 AQSh dollari uchun mojaro kelib chiqdi degan sarlavha bilan video tarqaldi. Muxbirimiz Gulnora Yunusova aeroportda bo'lib o'tgan voqea tafsilotlarini o'rgandi. Farg'ona xalqaro aeroportida Rossiyadan uchib kelayotgan yo'lovchilar orasida PCR test topshirmaslik bo'yicha mojaro kelib chiqqanligi haqidagi video ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Bu nechog'lik haqiqatga yaqin va bu rostdan ham aynan Farg'ona xalqaro aeroportida kuzatildimi? Ushbu savollarga oydinlik kiritish maqsadida biz ayni daqiqalarda ushbu manzilga keldik. Voqealar tafsilotlarini o'rganamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan vaziyat bo'yicha qanday izoh bera olasiz? 15 yanvar günüden başlayıp mahsus komisyonun kararı işe düşken bolsa, o şu 15 yanvar günü yolcularını bu narsadan haber yokligini hesap ki olgan holda az yine şu muhçilikler kelip çıktı. Biz aeroport hodimlari ve içki işler hodimlari barçalarımız yolcular gibi şu mahsus komisyonun kararları bilen ve sağlık saklaş vazirligini talep ve tavsiyeleri bilen tanıştırıp o'tdik va hozirgi kunda yo'lovchilar tarafdan hech qanaqa bir tushunmovchilik holatlari kuzatilmayapti. Tegishli qonun hujjatlariga muvofiq mamlakatimizdagi barcha chegara o'tkazish punktlarida koronavirus infeksiyasini aniqlash xizmati faqat Davlat bojxona qo'mitasining markaziy bojxona laboratoriyasi tomonidan amalga oshirilmoqda. Koronavirusga qarshi ekspress testlar olinganda talabalarga 50% chegirma beriladi. Birinchi va ikkinchi guruh nogironligi bo'lgan shaxslar bepul testdan o'tkaziladi hamda 2 yoshga to'lmagan bolalardan test olinmaydi. Qarorga asosan barcha chegara o'tkazish punktlari, demak, aeroport, bundan tashqari avtomobil chegara o'tkazish punktlari, temir yo'l o'tkazish punktlarida fuqarolar albatta 48 soatdan kam bo'lmagan PCR test natijasi qo'lida bo'lishi shart. Agar bo'lmagan taqdirda albatta kirib kelishda, demak, antigen PCR test topshirishlari belgilab qo'yilgan. Dunyo bo'yicha koronavirus infeksiyasini yangi shtamm, ya'ni omikron shtammini test fursatda kirib kelishi hamda test tarqalishi bizni mamlakatimizga ham kirib kelishini oldini olish maqsadida maxsus komissiyani bayoniga asosan ushbu PCR testni, demak, kirib kelishda topshirilishi shart deb ko'rsatib o'tildi. Butun dunyodagi koronavirus infeksiyasi bilan bog'liq vaziyatni inobatga olganda, bugun ushbu kasallikka qarshi kurashishda hushyor va ogoh bo'lish asosiysi birgina topshirilgan test orqali nafaqat bir fuqaro salomatligi uchun, balki uning oila a'zolarini ham himoyalash imkoniyati mavjudligini unutmaslik lozim. Gulnora Yunus va Farhodjon Ishonov, Farg'ona, Yoshlar.